Agar homila harakatini sezmay qolsangiz, quyidagi choralarni ko'ring. Xotirjam holatda homilani harakatlarini kuzating. Avvalambor, agar siz aktiv holatda bo'lsangiz, uning harakatlarini o'tkazib yuborishingiz mumkin. Tinch holatda homila harakatlarini ayol ko'proq sezadi. Shirinlik yoki sovuq suv ichishga harakat qiling. Bunday holatda ham homila harakatlanadi. Qorin bosimiga e'tiborli bo'ling. Qorningizni silang va qorningizni ohistalik bilan bosib ko'ring. Qorin bosimi bor bo'lsa, qo'rqmang. Agar 2-3 soat ichida kuzatuvlardan keyin ham homila yaxshi qimirlamasa yoki harakatlarni sezmasangiz, darhol shifokorga murojaat qiling. Agar ultratovush tekshiruvida homilaning harakatlari ultratovush vrach tomonidan kamayganligi baholansa, kardiotokografiya KTG qildiring. Agar harakatlar soni keskin kamaysa yoki homila qimirlamasa, zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. Bu vahimaga tushadigan, homilasi qimirlashini sezmaydigan homiladorlarga yuborib qo'ying va homilangiz qimirlamasa yoki harakat kamaysa, albatta bizga murojaat qiling.